Amerika Cumhur Reisi Joe Biden İsrailning milliondan ortiq falastinlik boshpana topgan Rafa shahriga harbiy amaliyoti arafasida aholi xavfsizligini ta'minlash uchun jiddiy harakatlar qilinishi kerakligi haqida aytdi. Aytilishicha, Misr bilan chegaraga yaqin joylashgan Rafahda hozirda G'azo bo'lgasi aholisining yarmi qochib kelgan. İsrail Hamas urushi boshlanmasidan avval shaharda atigi 250 ming aholi yashardi. Hozirda qochqinlar chodir va vaqtincha boshpanalarda, suv bilan oziq-ovqat yetishmasligi va o'ti tiqilinch sharoitlarda yashashmoqda. Oxirgi kunlarda Isroil Rafahni havodan hujumga tutib kelmoqda edi. Kecha dushanba kunining o'zida 74 inson halok bo'lgani xabar berilgan. Janob Bayden Washingtonda Urdun podshohi Abdullah bilan muzokaralardan so'ng gapirdi. Rafahdagi yirik harbiy amaliyot urdan boshpana topgan 1 milliondan ortiq odamning xavfsizligini ta'minlash va qo'llab-quvvatlashga qaratilgan ishonchli bir rejasiz amalga oshirilmasligi kerak. Urdagi ko'pchilik bir necha marta boshpanasiz qolishgan, zo'ravonliklardan qochib shimolga kelganlar. Endi esa Rafahda to'planishdi. Ochiq sochiqda, zaif holatdalar. Ular himoya qilinishi lozim. Ayni vaqtda Amerika, Qatar va Misr hayatlari İsrail bilan Hamas o'rtasida otash kesimiga erishish yo'lida Qohirada muzokaralarni davom ettirishmoqda. Jamhur rais Bayden Amerika garovdagilarni ozod qilish evaziga 6 haftalik otash kesim e'lon qilinishiga umid qilayotganligini aytgan. BBC'ning Baytul Muqaddasdagi xabarnigori Barbara Platt Asher. İsrailliklar Rafahga quruqlikdan qo'shin kiritish niyatida qattiq turib qolishgan. Ular buni mutlaqo zarurligini ta'kidlashdi. Chunki Hamasning qolgan so'nggi bo'limlarini o'z sabrlaricha tugatish kerakligini aytishadi. Ular Hamas G'azo ustidan nazoratni qaytarib olishga qodir bo'lmasligi uchun biror bir davlatni omon qoldirishmoqchi emas, lekin juda ko'p qarshilikka duch kelishmoqda. Ayniqsa Birlashgan Millatlar tashkilotidan. Rafahdagi yuzlab odamlarga muqobil joy topish uchun tashkilotning yordami zarur. Isroil bosh vaziri ushbu odamlarni ko'chirish rejasini ishlab chiqmoqchi. Xalqaro ittifoqchilar qattiq qarshilik ko'rsatishmoqda. Ular bu allaqachon abgor bo'lgan insoniy vaziyatni yanada yomonlashtirish ehtimolidan xavotirdilar. İsrailning kuchli dastakchisi Jumhur rais Bayden reja ishonchli bo'lishi kerakligini aytayotir.